Assalomu alaykum hammaga, obunachilar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar, do'stlar? Sizlar Firuz Uz kanalini kuzatyapsizlar. Biz hozir Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumani Yangi bozorni oldidagi ko'chma bozorni съёмка qilamiz. Ancha payt tanaffus qoldi, video qo'yolmadik. Hozir shu bozorni, ko'chma bozorni bilasizlar, har xil eski narsalar sotadi, har xil narsa sotadi. Shuni birgalikda ko'rib chiqamiz. Bugun sanamiz 4-yanvar 2026-yil. Do'stlar, hozir birgalikda tomosha qilib chiqamiz. Kanalga mehmon bo'lganlar obuna bo'lib qo'yinglar, bitta layk bosinglar. Kanal anchadan beri video qo'ymadik, kanal rivoji uchun ancha bizga foyda bo'ladi. Qani, boshladik, do'stlar. 50 liklardan boshladik. Qaysi 800dagi? 800, 200, 500, 600. Mana ikkovi 800dan. 800dan. Kami bor a? Mana bular 700dan ekan. Mana ikkita 700dan. Ikkitasi 500dan. Kami bor mana. Ko'chma bozorga kelaverasiz. 800dan, mana ikkovi 700dan. Ikkovi 500dan. Bular qancha ekan? 28. 28 qancha ekan? Bular sotilmayapti. Kartoshka ichi oq bo'lgan bilan 120 sotayotgandim, 100 beraman, qaytib kelaman. 6 mingmi oqi? 6,5 kilo. 6,5. Qizili qancha dedingiz? 7 ming. 7 ming. So'zi 3 kilo 10 ming. 3 kilo 10 ming sovuzi. Shalg'om, karam, Shalg'om, karam, karamlar 7 ming. Karam Shalg'om 7 ming. bilan turib 4 ming. Bular 3 kilo 10 ming. Turiblar 10 ming. Berayman. Ya mayli, bu safar. Xohlaganingizni 15 chak ming beraman. 1 kilosi. Mana olib bering, mana shu maydasini olib berasizmi, kattasini olib berasizmi? 15 ming 1 kilo yangam. Ha? 35. 35 1 kilosi. Ha? 1 kilosi 35. Bu firmin Speed Soyuz borki, o'shani yo'q. Mana bu qancha ekan aka? Kilo, kilo. Bu aka bu 250 ming. 250. Tasini ochib ham ko'rayman. 250 ming 44 ekan. Bular qancha ekan aka? 180 ming. Bular 100 ming. 180. Nechi bu? 85 ming. 85 ming. Mana undan beraymi Adidas? Günlügidan yo'q. Bera 250. Yo'q. Oxiri 300 mi? Nomi nima ekan? Banklar bormi aka? Sotiladigan. Amerikada o'tgan ekan. O'tgan hammasi. O'zim ishlatgan deylik. Oti nima? Bunda bor masalan shunaqa funksiya. Zo'r ekan aka. 100 ming power bank. Qo'ldan ham olamiz. Yangisi 140 ming. To'g'risi qilib beraman. Olyapti. Zo'r ekan. Power bank ustidan ham olaylik. Sizdan olayim deyapman. Teskalar qancha ekan? 800 ming. Bo'lishi qanchaga beradi? Bo'lishi oxiri Oxiri 780. 780. Gaz balon qancha ekan? Ha? 220 ming. Yo'q. Jiguliniki ana Purjinami? Purjina qancha? Matiznikimi qancha? 280. Ha, 40 mingdan tushaganda. 40 mingdan 80 ming. Bu ishlaydimi aka? Nechi pul aka? Benzinim bilan turibdi. Zavodda. Nechi pul? 600 ming. 1 litrga necha soat ishlaydi? Bitta porshini. Nechi pul oxiri? 500? 500. Ha. Arava kimda? Nechi pul? 800 ming. Bu qancha mana gaz balon? 450 ming. Gaz balonni olib yurgich. 450 ming. İçim qiziydi aka, aylanmasan. O'zi quvonchdan yig'laydi. Pushkalar qancha ekan aka? Pushka. Pushkami? Nechi pul ekan? 150 200. 150 maydasi. Mayda 150 oldi 200. Qancha tok tortadi bular? 3 kilovat 2 kilovat. Hozir 2 kilovat. Kichkina. Dirilla qancha ekan? 150. 150 ming. Firuz uzmi? Ha. Ey, nasib biz asta chiqamiz endi. Pilalar 1 million 200 ming. 1 million 200 ming. Ha. Sambusa deydi. Benzopila aytyapsizmi? 1 million 200 ming. Chiqarib ber, bir ishlatib ber. Periferatorlar nechi pulda? Bluetoothga ishlaydi. Yo'q, mayli, novchilar qanday bu? Perforator 350 ming. Shu. Mikrofonli pech 200 ming. Zo'r narsa-da bu. 200 ming. İş motosikl biza mashina oldik. Eng arzon variant. Nechi pul ekan zaryadchilar? 150 ming. Ha, o'zim mayli, ana akkumulyator zaryad qilgan, mayli, qarang. Akkumulyator zaryad qilgichlar. 150 ming, 200 ming katta kichiklar qarab. Zo'rlari bor ekan. Samsung nechisi bu? 100 deyapman uni. 100 ming. Ishlaydi, ha? Ishlashini bilmadim. Men aytyapman-ku, shu bachalar olgan, qayerdan olgan, nimadan olgan, nima bo'lgan bilmayman. Bu qancha? Ular ekran. Ekran ketgan. Ha, ekran. Qayerda ekran yo'q. Ha, yo'q. Bu ham ekran. Planshet qancha? Planshet 50 ming. Ishlaydimi? Bir Samsung deb 50 ming planshet. Endi buni ustiga ko'rsatish kerak-da, garantiya berilmaydi. Garantiya berilmaydi. Soat nechi pul soat? 3,5. O'zini kolonkasi. 3,5 millionmi? 3,5 million. Mikrofon, Komplekt. Hammasi ichiga. Kami ham bor. 048 33lik to'xtang, 33lik 048 048 78 81 78 81. Sharsabzdan topa, Yo'q, kitob. Kitobda. Kolonka kim qiziqsa telefon qilaverasizlar akaga. 3,5 million, ha? Kelishtirib. Kami bor, kelishtirib berasiz. Ha. Mikrofon hammasi komplektda. To'yda o'tkazaveradi. Shu kunduzgi to'ylarda o'tkazadi. Bo'ldi, bo'ldi aka. Nomerni qoldirdik, bog'lanaverasizlar. Yuboradi. Kadrlar qancha ekan? Kilosi, ha? 4000. Qatiqlarchi? 23 ming 1 kilosi. Yog'li qatiq. Yangi yog'lar? 22 ming 1 kilosi 22 ming. Nechi pul ekan? 15ligi bor, 20ligi bor, 30 mingligi bor. 15 ming, 20 ming, 30 ming, ha, holatiga qarab. 4lik do'ppi. Mana 5lik originali mana. 5lik original. Original do'ppilar. Bo'ldi, bo'ldi. 15 dan 30 gacha ekanda. Gantellar qancha ekan gantel? Gantellar jupi 90. Jupi 90. Bitta dona bor, 70 ming o'zi. Jupi 90 ming. Chekkada. Nechi kilolik ekan? Ichiladi. 2 kilo? Yo, kilosini bilmayman, ichiladigan. Ha, jupi 90 ming, ha? Ha. Jupi 90 ming. Ha, birinchisi jupi. Bo'ldi, nasos qancha nasos? 70 ming nasos. Xonalar nechi bo'ldi xona? 60 ming, 70 ming, 100 ming. Agar qo'lingizdan kelsa, mana 200 mingga olingda, ikkita chikkasidan. Ketaman, sovuq qolibdi men mana balam olib keldi. Qatiqmi 15 ming? Sariyog' qancha ekan? Ha? Sariyog' Tarix 80. 80 ming. Deb ko'raveringlar, yo'qmi? 15 ming. Krossovkalar 150, narigilar 140, 130 qilib beramiz. 130? 130 dan ham bular. Salom aleykum. 250 bular. Krossovkalar 150. Krossovkalar 150 ming. Bular qancha ekan? Mujski 120 dan qilib beramiz. 120 dan. Kurtkalar bor, balonchi kurtkalar 150 dan 250. 150 dan 250 gacha mana kurtkalar. 200 ga bor, 850, 550, 600, 450, 500, 350, 430. Katta kichikligiga qarab, ha? Katta kichik rossiyskiy qadar. Mana eng kattasi 1 million 200 ekan. Necha anasi litri qancha? 150 litr. 150 litr. Yana chita ekanmizda. 600 ming. Ha. Mo'l bunaqa yani. Kreslolar qancha? 250, 350, 350, 350. 250, Bu qancha mana bu? 250. 250? 250 ekan. Yaxshi, bular aynan hammasi ishlaydi, ha? Burasi salafan o'ralgan mana chang bosyapti-da. Hammasi yangi. Ko'chma bozor kelaversin, ha? Mana akamiz tanib qolinglar, mana shu yerga kelaverasizlar. Aytgan narxdan kelishtirib berasiz. Firuz Uz kanalidan keldimsa kelishtirib berasiz. Bo'ldi. 20 ming. 20 ming kilo. Yangi o'xshi. Yangi olgan 20 ming. Juda zo'r yangi. Oqmag'iz o'xshaydi. 2 kilo bering. Pulga sanaladi. Ha? 2 kilo. 70 ming bo'ladi. Mayizlar qancha ekan xola? 30 dan bilaman, 35 ming. 35 ming. 30 ming mana bular. Ha, mana 40 sotyaptim, 30 ta beraman. 35 ming. 18 ming. 18 ming. Uzumlar qancha aka? 10 ming. 10 ming. Toypa, ha? 10 mingdan toypalar. Bo'ldi. 10 ming aksiya bilan. 10 ming bana. Nokilar 17 ming. Qarayib qo'yibdi-da. 10 mingdan aksiya bilan ko'chma bozorga keladi. Mana nechi 10 ming, 10 ming. 10 ming. 10 ming beraman. 10 ming. Puli qancha? Vodka qancha ekan? 1 million 200. Puli bilan davlat ko'ramiz. Yo, men podarka demayman, men. Podarka, podarka. Bular qancha ekan? Qorbobo. Ko'kpilta. Bunmi? Ha, 60 deyapman. 60 ming. Uchi qizili. 90 ming. Zo'r, hammasi to'g'ri şey. Ishlaydi. 50 berib beradi. 50 ming bo'lsa beradi. Ishlaydi hammasi yaxshi. Qancha, necha kilo tortadi? 1,5 mi necha? Bu qancha ekan? 250. Bo'lish qancha? 43 ekan. Rossiyskida bu, ha? Uchiga temiri bor. 250 ming. 150 ga berasizmi? 150. 250 deyapti. Robotchiga zo'r. Necha novlik bu? 8 bo'lsa. 8, evet. 25 mingizmi? 5. Hali tegulisini.